Oddiylikdan zerikdinglarmi? Sizlarga zo'r variantdagi тройка olib kelganmiz. Fasonni ko'rasizlarmi, qanaqangi chiroyli. Yubkalar необычный variantda, qomatingdan umuman bilintirmaydi. И tugmachali fasonni ko'rsanglar bo'ladi. Обманка ochilmaydi, yopilmaydi. Qaranglar, mana bunaqa qanaqa zo'r turadigan cho'nchaklari bor. Необычный variantda yon qismlarida, oldi qismlari кофточка sini замочка li variantda, kiyib ichishligi удобный bo'lishi uchun matosi shunaqangi приятный, igninglarda yo'qdek turadi. Fasonni ko'ryapsizlarmi, qanaqangi zo'r turadi. Bularni ustki qismlari bor, nimchasi, bularni hamma narsa bilan bemalol kiyaversanglar bo'ladi. Qaranglar, qanaqangi необычный, umuman birov ustida ko'rmaysizlar, yagona bo'lib yurasizlar. Faqat shoshilib ulgurib olish o'zinglarga bog'liq. Bular капюшонка li variantda и капюшонка si норка lari ham bor. Bu норка ni qaranglar, tugmachali variantda и tugmacha bilan olib qo'ysanglar ham bo'ladi bemalol. Oldilari замочка li variantda, asosiysi astarlari ham bor. Shunaqangi yengil, sifatli, приятный bo'lgan bu тройка faqatgina sizlarga. Ya bismillah, kiyib ko'rsangiz umuman bo'lmaydi. Oldilarini qarasanglar bo'ladi, замочка li variantda, mana oldilari замочка li. И qaranglar, cho'nchaklari ham ishonchli cho'nchaklardan, bemalol mana buni ochib yopaversanglar bo'ladi. Fasonni ko'rdinglar, qanaqa zo'r. Ikki xil rangida olib kelganmiz: ignimdagi rangi и qora rangidan olib kelganmiz. Mana buni qaranglar, qanaqangi zo'r turadi, rosa приятный. Aytganimdek, hammani ustida ko'rmaysizlar, olsanglar baraka topib kiyaverasizlar. Yubkalari ham kenggina, mana to'kilib turadi. Ikki xil rangini olib kelganmiz. Razmerlari bo'lsa, o'zbek razmerga o'girganimizda 46, 48, 50, 52, 54, 56 razmer kiyadigan obunachilarimizga ham bemalol to'g'ri keladi. Narxlari bo'yicha директ ga murojaat qilasizlar. Magazinimiz ertalab 9dan kechki 10gacha har kuni ishlaydi. Lokatsiya: Toshkent shahar, Uchtepa tuman, Farxadskiy dehqon bozorining yonginasida joylashgan. Hammanglarni magazinda kutib qolamiz. Tez shoshilib ulgurib olinglar. Kelolmayman desanglar, доставка xizmatimizda ham mavjud. Hammanglarni magazinda kutib qolamiz, bemalol kelaverasizlar.